Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun sizlar bilan Amkat, ya'ni biz Pishay rolini o'ynaymiz. Bizani boquvchimiz bo'ladi, ya'ni bir xola bo'ladi. Biz xola asabini buzishimiz mumkin, xohlagan ishimizni qilishimiz mumkin. Bu o'yin qaysi nima kompaniya esimga kerakchi. Mana Amkat. Do'stlar, bugun sizlar bilan Abdul Play kanalida shu o'yinni chiqarmoqdaman. Do'stlar, albatta like tugmalarini bosib, obunani ham bosib qo'yinglar. Komment yozish esdan chiqmasin do'stlar. Sizlar uchun shuncha harakat ketibdi, shuncha ishlar bo'libdi do'stlar. Bu like dan odamlar pul topsa bo'ladi deysiz, lekin like dan pul top bo'lmaydi. Do'stlar, просто men motivatsiyam uchun do'stlar like bilan obuna bosib qo'yinglar. Bu menga motivatsiya bo'ladi va men keyin ko'proq video chiqargim keladi. Aslida hamma blogerlar shunday. Do'stlar, biz keldik. Biz hozir mana xola bor ekan. Qani xola? Xola. Kaç xola olib ketdik. Xola o'ldirib qo'ydi. O'yinni boshdan o'lib qoldim bu xola. Xola, iltimos turing xola, bariga turing xola. Turing. Do'stlar, bugun nima qilsak bo'ladi? Hozir ham har baloda bo'lmoqda. Taqa nimadir bormi? Xola nimadir yotib qoldi, men tushunmadim. Xola? Nima yotib qoldingiz? Tashqarimi? Qani? Bassinchi bo'lamiz, xola ketdik. Xola eshik oching, deraza oching. Xola kallangizga chiqib oling. Kallangizga bitta chiqaman. Xola, jarvon qilmang, o'lganingiz yo'q, turing. Xola. Turing, Buxoro. Xola, joy jannatda bo'lsin. Do'stlar, nimalar bu? Kubikmi? Buldum. Osa bo'lar ekan do'stlar. Xola, sizga gul badarka qilaman, bularni ketdilar. O'tsa bo'ladimi? U hech ketdi. Guli bor ekan. Bog'ingiz. Ana do'stlar, akvariumni ham ochsa bo'ladi qayerdandir. Akvarium ochiladi. Chiqaylik qani. Xola. Kitoblar ro'yxati bor edi. Qani, yalang. Nima bu? Katta kitob olaylik, odam qiziqdi. Nima bo'ldi? Do'stlar, nimadir bo'ldi o'yinimizga. Qotishmi, bir g'alati bak bo'ldi. Nima bo'ldi? Do'stlar, to'g'risini aytsam, katta endi qotoq sal bo'lsa ham. Olish tugmas, sakrash, qochish, yurish bo'lmay. Nima bo'ldi? Bakmi bu? Nima deyiladi bu? Nima yurmayapti bu? Bak bo'lib qoldim deyman-da. Jonga tegdi shu baklar baki. Baksiz o'yin bor. PUBG'ga ham bak bor. Roblox'ga ham bak bor. Minecraft'ga ham bak bor. Blockpostga ham bak bor. Bo'lmayapti.
do'stlar, menimcha qayta chiqib kirish kerak deyman. Menimcha ham hali qotib qoldi. Jigarlar bu qotib qoldi. Xafa bo'lish yo'q, endi qotib qoldi bu. Do'stlar, kommentariy yozib qolinglar, keyingi safar nima haqida video chiqaray, nima o'yin o'ynay, Roblox o'ynaydilar. FIFA ham o'ynashim mumkin deydilar. FIFA. Boshdan kiramiz do'stlar. Albatta like va obuna tugmachasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Like bosib, obuna tugmasini bosinglar. Komment yozish esdan chiqmasin. Do'stlar, hozir ko'p youtuberlar o'ynab ko'ryapti shu o'yinni. Boshqa qismlari ham bor ekan. Bilaman, hali yo'q. Oddiy qo'lan o'ynayotganmiz do'stlar, hali biza qo'lar. Nimadir bak bo'ldim, qotib qoldi, boshidan o'ynaymiz do'stlar. Hayotni qanday zerkali o'ynagan, lekin nimadir bak. Yaxshi edi, baxta sho'di. Do'stlar, ona biz uyg'ondik. Qo'la Hasan buzamiz. Sira o'yinga kirishimiz bilan narsa sindiramiz. Derazaga o'tamiz. Eshikka o'tamiz. Eshikka sindirishimiz. Zatrashka. Qoch. Nimadan qo'rqaman? Urasanmi? Valla. Siqilmay. Shaqqa chiqish problemada. Qilamiz. Bunday qilamiz. Bir joy kitob. Qani sakrab. Çık. Do'stlar, biz chiqib akvarium. Buni qayerdandir o'tsa bo'ladimi akvariumni? Shopicha. Turaydi. Qochdi, robotga bilan qo'lga ushmachoq. Ma'mul qonday size Bize suv bormi? Radio bor ekan, kaktus bor ekan, kaktus qaranu. Moshincha bola. Hazillashdi. Yani tovon ko'tarib. Ko'taraman 3 bitta. Ha. Nima bo'ldi? Bola. Nima dedim? O'yin qilmaslik kerak uni. Kaktusda uni tikani ham kirmagan bir. Basharasiga o'taylik. Mana bu, mana haykalchalar. Keling xola. Headshot. Bana bir Yusuf haykal.
headshot deydi do'stlar. Qani Guldonni bir 3-ni tomosha qilaylik. Kalla qo'yamiz qas. Assalomu alaykum. Nima bu? TV is good. Sutrayım hala. Nasıl yaptı bilmiyorum. Şapot bir oğlum. Ama gazı headshot'la iyisi. Ya da. Ne bu? Bak hele. Aklın yitadın mı? You're going to for me. Ye. Urdu ki. Ye. Sıkıt. Urdu ki bizi. Mayli. Biz yurib ketdik xola. Bir kallaya danq qo'ydi va biz o'ldik. O'lmadik. O'ldirdi, nimadir qildi. Yana boshdan boshlasak bo'lar ekan. Menimcha do'stlar bugunga yetadi. Kelasi safar yana ko'proq video chiqarishga harakat qilaman. Sog' bo'linglar, obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Rahmat, videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishingiz chiqmasin. Keyingi safar ko'proq qilamiz do'stlar. Bugungi video yaxshi qoling.